Assalomu alaykum azizlar. Hunarmand TV kanaliga obuna bo'ling. Siz kanalimiz orqali hunarmandchilikning ko'p turlari bilan tanishib borasiz. Jumladan uy qurish va ta'miriga oid eng qiziq videolavhalar bizning kanalimizdan. Hunarmand TV'dan uzoqlashmang. Eng saralari faqat siz uchun. Assalomu alaykum Hunarmand TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda diagonal yopishtirib, mana jitkiy bo'lamiz. Keldi. 6340 lik fiolitli svet oldik. Yo'q, jitkiy bo'y. Surish jarayonlari va narxlarini aytib o'tib ketamiz. Kanalda mehmon bo'lganlar, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Fikringizni kutamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Do'stlarga ulashing. Foydali bo'lsa juda ham xursand bo'lamiz. Diagonallarimiz kelgan. 8900 metrda turadi, razmeriga qarab. Mullik tipiga yopishtirib, keyin jitkiy bo'y jarayonlari bo'ladi. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik.